Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarga oliy ta'lim muassasalari kirishda davlat granti asosida qabul doirasidagi tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanoma beriladimi degan savolga javob berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Ehtiyojmand oiladagi xotin-qizlarga oliy ta'lim muassasalari kirishda davlat granti asosidagi qabul doirasidagi tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanoma beriladi. Tavsiyanoma quyidagi mezonlar asosida beriladi. Kam ta'minlangan oiladagi xotin-qizlar, to'liqsiz oilada tarbiyalanayotgan, ya'ni otasi yoki onasi yoxud ularning ikkalasi ham vafot etgan ijtimoiy himoyaga muhtoj qizlar, turmush o'rtog'i vafot etgan, voyaga yetmagan farzandini yolg'iz tarbiyalayotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar, nogiron farzandi bor ehtiyojmand oiladagi xotin-qizlar, 2 va undan ortiq farzandini tarbiyalayotgan qarindoshlaridan alohida yashayotgan yolg'iz ayollarning qiz farzandlari, ota-onalaridan biri yoki har ikkisi ham birinchi yoki ikkinchi guruh nogironi bo'lgan ehtiyojmand oiladagi xotin-qizlar. Tavsiyanoma olish uchun tuman, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlariga elektron shaklda murojaat qilinadi. Aziz muxlis, sizda ham mavzuyimizga oid qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.